خلق الأشياء بقدرته وبنور الحكمة صورها وبرا. Oğlan bu nima? Chumchuq ota. Oğlan mana bu nima? Hozirgina aytdim-ku dada. U bir chumchuq. Oğlum, mana bu nima? Hozirgina aytdim-ku dada, u bir chumchuq. Chumchuq. Bu nima? Of, ota, nega bunday qilyapsiz? Necha marta aytishim kerak axir, u bir chumchuq, chumchuq. Alloh Alloh. Qayerga ketyapsiz? Ovozingni chiqarib baland o'qi. Bugun bir necha kun oldin 3 yoshga kirgan o'g'lim bilan o'tirar ekanmiz. Oldimizga bir chumchuq qo'ndi. O'g'lim menga bu nima deya 21 marta so'radi. Va men har so'raganida u bir chumchuq dedim. U menga har savolini takrorlaganida har birida uni bag'rimga bosdim. Takror va takror. Jahl qilmasdan shavqatli o'g'limni bag'rimga bosdim. Imma yablughanna 'indaka al-kibra ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahumā تنهرهما وقل لهما قولا